Узбекистан Республикасы Давлет Хавсызлиги Хызматы Чигера Кошелерге Карашли, Джизах Вулайет Худудыда Джойлашкен Харби Ксым Хызматчылары ва Джизах Вулайет Форуш Туман Хокумлиги Йошлер Шлеры Агентлиги Хамкорлигида Тадбор Ташкел Этилды. Тафсилотлар Навбатдаги Лавхада. Tinchlik, xotirjamlik, farovon va osuda hayotni ta'minlash har bir davrda, har bir davlat uchun eng muhim vazifa bo'lib kelgan. Yurt tinchligi, osoyishtaligi, uning sarhadlarini himoya qilishlik shu sohada faoliyat yuritayotganlar uchun ulug' sharafdir. Vatanga kerak bo'lsa, jon fido qilishdan ham tap tortmaydigan Davlat xavfsizligi xizmati chegara qo'shinlarida xizmat vazifasini sidqidildan o'tab kelayotgan yurtdoshlarimiz ko'pchilikni tashkil etadi. Forish tumanida tug'ilib o'sgan, hozirda O'zbekiston Республикасының түрлі вилоятларыда хызмат вазифасын өтеоткен бір гурух харбейлернің ота-оналарге Узбекистан Республикасы Давлет Хавсызлиги Хызматы Чигера Кошылары Кумандонының ташаккор номалары топшырылды. Дастлап, Форыш Туманы Гүлбулок қышлағыда истиқомат кілуче Алимов Хоршитнің ота-онасыге ташаккор нома еткезілген болса, кейінгі манзыл Сайот Махалы Фқаролар Йығыны Джайрахона көчесіде яшаучы, хозырда Самарканд вилоятыда өз хызмат вазифасын өтеоткен Тимур Умаров хонадониге borildi. Hurmatli Akbar Umarov, muhtarama Gulchehra Umarova, aziz farzandingiz, kontrakt bo'yicha oddiy askar Umarov Temur Akbar o'g'li, O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlariga xizmatga qabul qilingandan buyon o'zining namunali harbiy intizomi, xulqi, bilimga intilishi, tirishqoqligi, tashabbuskorligi, jamoat ishlarida faol ishtirok etishi bilan barcha harbiy xizmatchilarga ibrat bo'lmoqda. Farzandingiz kelajakda ham o'ziga bildirilgan yuksak ishonchni oqlagan holda yurtimiz tinchligi va xalqimiz osoyishtaligini ta'minlash, vatan sarhadlarini qo'riqlashdek sharafli ishga o'zining beminnat hissasini qo'shishiga ishonchimiz komil. Hurmat bilan Davlat xavfsizlik xizmati raisining o'rinbosari, chegara qo'shinlari qo'mondoni polkovnik Husanov Salimjon Erkinjonovich. Farzandi orqali e'tiroflarga sazovor bo'lgan ota-ona qalbidagi faxr iftixor tuyg'ularini yashira olmadi. Temur bolaligidan shunday qiziquvchan, intiluvchan, maktablarda a'lo o'qigan, 8-sinf, 9-sinflarda shu sohaga qiziqqanini sezib qolib, harbiylik kasbiga qiziqishiga yana ham yo'naltirib borganmiz. O'zi ham juda qiziquvchan bo'lgan. Tashakkurnoma oldik, juda ham xursandmiz. Dadasi, oila a'zolarimiz, shunday farzandimiz borligidan faxrlanamiz. Hamisha vataniga shunday xizmat qilib yursin. Keyingi manzil Forish tumani Qulba mahalla fuqarolar yig'inida voyaga yetgan, bolaligidan harbiy xizmatchi bo'lishni maqsad qilgan Avaz Zarpullayev xonadoni bo'ldi. Farzandi, nabirasi haqida maqtovlar eshitib, qalbi shodlikka to'lgan xonadon egalari shunday farzand tarbiya qilganliklaridan faxrlanayotganliklarini ta'kidladilar. Shu farzandim Avazbek yoshligidan shu kasbga juda qiziqar edi. Mana orzusiga yetdi. Bundan nihoyatda xursandman. Shunday farzandim elimizga, yurtimizga, vatanimizga xizmat qilib shu darajaga yetganiga xursandman, farzandimdan faxrlanaman. Xuddi shunday tashakkurnoma bilan Forish tumanining eng chekka hududi hisoblanmish Garasho mahalla fuqarolar yig'ini Koris qishlog'i bo'ldi. 15-chi uyda istiqomat qiluvchi, hozirda Davlat xavfsizligi xizmati chegara qo'shinlari harbiy qismlarida xizmat vazifasini o'tayotgan Komil Kipchakovning ota-onasi taqdirlandi. O'zbekiston Respublikasi prezidentini yoshlarga oid davlat dasturi ijrosini ta'minlash maqsadida o'zini tirishqoqligi, yuksak harbiy intizomi va tashabbuskorligi bilan safdoshlarga namuna bo'lib kelayotgan harbiy xizmatchilarning ota-onalariga Davlat xavfsizlik xizmati raisi chegara qo'shinlari qo'mondonining tashakkurnomasi tantanali ravishda topshirilmoqda. Ushbu tadbirlarni o'tkazishdan maqsad harbiy xizmatchilarda fidokorlik, o'z xizmat faoliyatlariga yuksak mas'uliyat bilan yondashish hamda o'sib kelayotgan yosh avlodni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashdan iboratdir. Ishonamizki, ushbu tadbirlarni kuzatib borayotgan barcha harbiy xizmatchilar o'z safdoshlaridan o'rnak olib, o'z ota-onalariga mana shunday minnatdorchilik xatlarini berib, hamda o'z farzandlaridan faxrlanish hislarini o'z ota-onalariga ham ravo ko'rishadi. Muxtasar qilib aytganda, vatan himoyasi oson yumush emas. Zero bunga yuragida o'ti, bilagida kuchi, qalbida vatanga bo'lgan cheksiz sadoqati bor, aql-zaqovatga ega Davlat xavfsizligi xizmati chegara qo'shinlari xodimlarigina qodirdir.